salom do'stlar bugungi darsimiz qalqonsimon hamda gipofiz bezi haqida bo'ladi unday e bo'lsa boshladik bosh miyaning tarkibiy qismi bo'lmish gipotalamus va gipofiz bezlari endokrin sistemasining asosiy ishchi kuchidir gipotalamus tomonidan boshqariladigan gipofiz bezi garmonlar sekretsiyasini yoki cheklanishini boshqargani uchun ko'pincha uni hukmron bez deb ham atashadi garmonlar tanamizdagi xabarchilar bo'lib tanaga nimani qachon qilish kerakligini aytib turadi shuning uchun nomutanosiblik yoki noto'g'ri ishlaydigan garmonlar turli xil muammolarni keltirib chiqarishi ham mumkin endi gipofiz bezi haqida gaplashsak gipofiz bezi ikki bo'lakdan iborat bo'lib oldingi bo'lagi gipotalamusdan ajralib chiqadigan garmonlarga javoban garmon ishlab chiqaradigan va ajratadigan hujayralardan iborat va orqa bo'lagi esa qon aylanish tizimiga garmonlarni chiqaradigan gipotalamusdan chiquvchi neyron proyeksiyalaridan iboratdir umuman olganda gipotalamus garmonlari ikki turga bo'linadi birinchi guruhga gipofizning oldingi bo'lagiga ta'sir qiluvchi garmonlar kiradi masalan triotrapin relizing garmoni bu garmon triotrop deb ataladigan maxsus endokrin hujayralarini qalqonsimon bezni stimullovchi garmoni TSH ishlab chiqarilishini kuchaytiradi bu esa o'z navbatida qalqonsimon bez garmonlarini ishlab chiqarish va sekretsiyasini rag'batlantiradi keyingisi ganatotropin releasing garmoni bo'lib ganatotrop hujayralarini follikulani stimullovchi garmon fsg va lutenlashtiruvchi garmon lg chiqarilishini kuchaytiradi bu esa o'z navbatida tuxumdonlar va moyaklarning reproduktiv faoliyatini aktivlashtiradi keyingi garmonimiz kartikotropin relizing garmoni kartikotrop hujayralarini adrenokartikatrop garmoni ya'ni aktig chiqarilishini rag'batlantiradi bu esa o'z navbatida buyrak usti bezlari po'stlog'ini ma'lum steroid garmonlarni ishlab chiqarish va sekretsiyasiga stimullashtiradi keyingisi o'sish garmonini chiqaradigan garmon samtroflarni o'sish garmonini chiqarilishiga majburlaydi bundan tashqari jigar va boshqa to'qimalarda insulinsimon o'sish omillari deb ataladigan o'sish faktorlarini ishlab chiqarilishini ham stimullaydi va so'ngida bizda ikkita ingibrlochi garmonlar mavjud bo'lib birinchisi o'sish garmonini cheklovchi garmon bu o'sish garmonini somatotrof hujayralardan chiqarilishni cheklaydi va prolaktinni ingibirlovchi garmon bu shunchaki prolaktin sekretsiyasini cheklovchi lakttroflarga ta'sir o'tkazadigan neyrotransmitter dopamindir. endi gipotalamus garmonlarining ikkinchi guruhiga o'tsak ular xuddi shu neyronlarning aksonlari orqali ularni sintez qiladigan orqa gipofiz beziga qon aylanish tizimiga chiqariladi bularga antidiuetik gormon bu asosan tanadagi suv muvozanatini tartibga solish uchun buyraklarga ta'sir o'tkazadi va oksitotsin bachadon qisqarishi va sut chiqarilishini tartibga soladi ko'rib turganingizdek gipotalamus va gipofiz bezlari tomonidan ishlab chiqariladigan gormonlar metabolizm o'sish va ko'payish jarayonlarini tartibga solishda hal qiluvchi rol o'ynaydi shu sababli turli endokrin kasalliklarni davolash uchun ularning ta'sirini o'xshatish yoki blokirovka qilish uchun ko'plab dorilar ishlab chiqilgan shunday qilib keling qalqonsimon bezga mo'ljallangan vositalardan boshlab ushbu dorilarning terapevtik ta'sir doirasini batafsil muhokama qilamiz bu dorilarning ishlash prinsipini yaxshiroq tushunish uchun avvalo qalqonsimon bezning funksional birligi bo'lmoq, follikulalarda tiroid garmon sintezini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi qalqonsimon bez follikulasi follekulyar kalloid va folekulyar hujayralardan tashkil topgan bo'lib qalqonsimon bez garmonlarini ishlab chiqarish uchun zavod va ombor vazifasini bajaradi qalqonsimon bez garmonlarini ishlab chiqarilish jarayoni ikkita asosiy komponentni talab qiladi birinchisi tiraglobulin deb ataladigan glikoprotein bo'lib u folekulyar hujayraning donador endoplazmatik turida sintezlanadi so'ngra kalloidga chiqariladi ikkinchi tarkibiy qism bo'lsa yadid ioni bo'lib u natriy yodid simportatori tomonidan hujayra ichiga faol ravishda suriladi so'ngra tiroglobulin bilan birga passiv ravishda kolloidga o'tkaziladi kolloidda tiroid peroksidaza deb ataladigan ferment yordamida yodid ioni yodga oksidlanadi va garmon sintezi yodning tiroglobulin molekulalarida terozil qoldiqlariga qo'shilishi bilan boshlanadi keyinchalik esa konyugatsiya orqali qo'shni tirozil qoldiqlari bir biriga bog'lanadi va butun kompleks follekulyar hujayraga qayta kiradi hujayra ichiga qaytib proteolitik fermentlar trolobuli hazm qilib erkin tiroid molekulalarini, t to'rt deb nomlanuvchi tiroksin va t 3 deb nomlanuvchi trioditraninni ajratadi va ular qon aylanish doirasiga chiqariladi u yerda ular nishon hujayralari orqali tashish uchun transport oqsillari bilan kompleks birikmalar hosil qiladi mana shundan so'ng erkin ekstrasellulyar t 4 va t 3 transport oqsillari orqali nishon hujayrasiga yetib boradi hujayra ichida t 4 dan ko'ra ko'proq biologik faollikka ega bo'lgan t 3 miqdori t 4 ning t 3 ga aylanishini katalizlovchi d 1 va d 2 deiodinaza fermentlari tomonidan boshqariladi va shu bilan faol garmonning hujayra ichidagi darajasi oshiriladi boshqa tomondan deiodinaza 3, qisqacha d 3 t 4 ni teskari t 3 ya'ni rt 3 ga aylantirib uni inaktivlashga xizmat qiladi shu bilan t 3 hosil bo'lish uchun ishlatilishi mumkin bo'lgan t 4 miqdori cheklanadi so'nggi bosqichda t 3 yadroga o'tadi va qalqonsimon bez garmonlar retseptorlari bilan bog'lanadi ular retinoid x retseptorlari bilan gidrodimerlarni hosil qilib qalqonsimon bezning javob elementlari deb nomlanuvchi nishon genlarining transkripsiyasini vujudga keltiradi bu jarayon turli xil tartibga soluvchi oqsillarning sinteziga olib keladi keyinchalik ular turli xil fiziologik impulslarga mediatorlik qilishadi endi qalqonsimon bez kasalliklarida ishlatiladigan dorilarga kelsak ular asosan ikki guruhga bo'linadi birinchi guruhga qalqonsimon bez garmonlarining yetarli darajada ishlab chiqarilmasligi gipotriotizm deb ataladigan holatni davolovchi vositalar kiradi gipotriotizmni davolash uchun ishlatiladigan dorilarga t 4 ning sintetik versiyasi bo'lgan levotiroksin, t 3 ning sintetik versiyasi bo'lgan liotiranin, t 4 va t 3 ning sintetik birikmasi bo'lgan leotroks va qalqonsismon bezning tabiiy garmoni bo'lgan t 4 va t 3 aralashmasini o'z ichiga olgan quruq cho'chqa tiroididan iborat quritilgan tabiiy tiroid kiradi endi qalqonsimon bez garmonlarining haddan tashqari ishlab chiqarilishi ya'ni gipertiroidizmni davolaydigan vositalarni o'z ichiga olgan ikkinchi guruhga o'tsak Gipertiroidizmni davolashda ishlatiladigan dorilarga uratsil va metimazollar kiradi. ular yod oksidlanishi uchun zarur bo'lgan tiroid peroksidazasini shuningdek tiroid garmoni sintezi uchun zarur bo'lgan terolobd yodatriozinlarning birikmalarini ingibirlash orqali ishlaydi bundan tashqari propilsiurasil deodina birni ham bloklaydi bu esa t 4 ning t 3 ga aylanishini oldini oladi qalqonsimon bezga ta'sir qiluvchi dorilarni muhokama qilganimizdan so'ng keyingi farmakologik nishonimiz ya'ni gonadotropin releasing hormon retseptorlariga o'tsak gipotalamusdan gonadotropin releasing garmoni ya'ni GnRH chiqariladi va u gipofisning oldingi qismiga yetkaziladi va u yerda u gipofiz gonadotroplarining retseptorlari bilan bog'lanish hosil qiladi bu garmon impulslarining chastotasi har xil fiziologik sharoitlarda o'zgaradi va o'zgaruvchan impuls chastotalari lg va fsg sekretsiyasini tartibga solishga ko'rsatiladi terapevtik maqsadlarda GnRH ta'sirini modulyatsiya qilish uchun lg va fsg sekretsiyasini kamaytirish yoki ko'paytirish uchun bir qator GnRH analoglari ishlab chiqilgan gostrilin gistrilin leprolit va nafarilin kabi jener xash agonislari tabiiy jgen xashga qaraganda kuchliroq va yarim parchalanish davri uzoqroqdir ular gipofiz gantaroflarining stimulatsiyasini keltirib chiqaradi bu esa lg va fsg sekretsiyasini ko'payishiga olib keladi so'ngra gipofiz ganadal o'qning regulyatsiyasi ingibirlanishi bilan birga kechadi jener hash agonistlari bilan solishtirganda degarelik Elagolix, Ganrelix va setrorei kabi jener xhash antagonistlari jener hash retseptorlarini raqobatbardosh tarzda blokirovka qilish orqali gipofez gonadotroflari faoliyatini cheklaydi va shu bilan agonistlarning dastlabki stimulyator bosqichini cheklab qo'yadi boshqa tomondan gipotalamus yoki gipofis kasalligi natijasida lg va fsg yetishmovchiligi erkaklarda ham ayollarda ham bepushtlik yoki subfertiliyaga olib kelishi mumkin ushbu muammoni hal qilish uchun erkaklarda spermatogenezni rag'batlantiruvchi ayollarda folekulalar rivojlanishi va ovulyatsiyani kuchaytiruvchi lg va fsgning turli xil farmasevtik preparatlari ishlab chiqilgan ushbu preparatlarga misollar menotropin lg va fsgning tozalangan aralashmasi urofolitropin bu inson fesigesining tozalangan shakli folitropin bu inson fesigesining rekombinant shakli lutropin inson elgesining rekombinant shakli va xoriyaganatropin alfa bu inson xorionik gonatroplarining rekombinant shakli bo'lib homiladorlik davrida platsenta tomonidan tabiiy ravishda ishlab işte chiqariladigan garmon bo'lib elgning tarkibiy o'xshashliklariga ega va bir xil retseptor bilan bog'lanadi va faollashadi endi e'tiborimizni navbatdagi endokrin bezimiz buyrak usti bezi ya'ni adrenal medullaga qaratamiz demak adrenokortikotrop garmoni ya'ni aktegi buyrak usti bezlari po'stlog'iga asosiy ta'siri adrenokortikotrop garmonlar va adrenogen garmonlar sintezi va sekretsiyasini kuchaytirishdan iborat xususan buyrak usti bezlari po'stlog'i hujayralarining aktigi tomonidan qo'zg'atilishi xolesterin yon zanjiri bo'linish fermentini faollashtiradi bu esa o'z navbatida xolesterinni pregnilonga barcha adrenokortikal garmonlar shu jumladan mineralokortikoidlar, gulikokartikoidlar va esterokortikoidlarning prekursoriga aylanishini katalizlaydi buyrak usti bezi bilan bog'liq kasalliklar garmon yetishmovchiligi va garmonlarning ko'payib ketishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin masalan Addison kasalligi adrenokortikal yetishmovchilikning klassik namunasi bo'lib kortizol va ko'pincha aldosteronning yetarli bo'lmagan darajadagi sekretsiyasi bilan tassiflanadi buyrak usti bezlar yetishmovchiligini davolashda yetishmayotgan aldosteron garmonini fludrokortizon kabi sintetik analog bilan almashtirish va yetishmayotgan kortizolni gidrokortizon yoki prednizolon kabi sintetik analoglar bilan almashtirish mumkin boshqa tomondan kushing sindromi kartizolning haddan tashqari ishlab chiqarilishiga misol kartizolning haddan tashqari ishlab chiqarilishini davolash simptomlarni keltirib chiqaradigan kartikosteroid dori darmonlarni to'xtatishni o'z ichiga oladi yoki buyrak usti o'simtasi aniqlansa kartizol sintezida ishtirok etuvchi fermentlarni cheklash uchun ketakanazol metotan va metiraon kabi preparatlardan foydalanish mumkin endi marhamat qilib o'sish garmoni haqida gaplashsak ya'ni samatotropin garmoni haqida demak o'sish juda murakkab jarayon bo'lib bir nechta garmonlarning muvofiqlashtirilgan ta'sirini talab qiladi o'sish garmoni garchi o'sishga bilvosita ta'sir qilsa ham o'sish jarayonida ishtirok etadigan eng muhim garmondir gipofiz bezi gipotalamusdan chiquvchi o'sish garmonini chiqaruvchi garmon va oshqozondan chiquvchi grelin garmoniga javoban somatotropin garmonini ishlab chiqaradi tana o'sishini rag'batlantirishda ta, o'sish garmonining asosiy roli jigar va boshqa to'qimalarni insulinga o'xshash o'sish omili yani 1, ya'ni igf 1 ni ajratishi rag'batlantirilishidan iborat igf 1 o'z navbatida tog'ay hujayralarining ko'payishini rag'batlantiradi natijada suyak o'sishi shuningdek sklet mushaklari hujayralarida yangi oqsillar hosil bo'lishi va buning ta'sirida mushaklarning o'sishiga olib keladi o'sish garmoni yog' hujayralaridagi retseptorlar bilan bevosita bog'lanib ularning trigliseridlarni parchalanishiga olib keladi va ularni aylanma lipidlarni qabul qilish va to'plash xususiyatini kamaytiradi endi o'sish garmonining yetishmasligi rivojlanishning sekinlashishi yoki dvorfizm kabi kasalliklarga olib kelishi mumkin ushbu kasallikni davolash uchun o'sish garmonini yetarli darajada o'rnini qoplash maqsadida tanaga sintetik somatotropin yuboriladi bunga qo'shimcha ravishda somatotropin bilan davolab bo'lmaydigan nanizmni va og'ir IGF-1 tanqisligi bo'lgan pediatrik bemorlarni mekasermin kabi rekombinant inson IGF-1 mahsuloti bilan davolash ham mumkin o'zi umuman olganida tanadagi o'sish garmonini tartibga solishda somatostatin deb nomlangan ingibitsion garmon ham faol ravishda qatnashadi Hipotalamusdan chiqadigan somatostatin shunchaki gipofiz bezining o'sish garmoni sekretsiyasini cheklaydi xolos bolalarda gigantizmga ge va kattalarda akromegaliyaga olib kelishi mumkin bo'lgan o'sish garmonining gipersekretsiyasida qondagi o'sish garmoni darajasini kamaytirish uchun somatostatinning sintetik shakllaridan foydalansa bo'ladi bunday vositalarga oktriotit va lanreotid misol bo'la oladi ular turli hujayralar yuzasida joylashgan somatostatin retseptorlar bilan bog'lanib o'sish garmoni sekretsiyasini bloklab qo'yadi ana endi prolaktin sekretsiyasiga ta'sir qiluvchi dorilarga o'tamiz prolaktin sekretsiyasi dafamin tomonidan boshqariladi u gipotalamusning dafaminnergik neyronlari tomonidan old gipofizga portal tomir orqali chiqariladi ushbu neyronlar tomonidan chiqarilgan dafamin d 2 retseptorlari orqali laktatroflarga ta'sir qilib prolaktin sekretsiyasini cheklab qo'yadi prolaktinning potofiziologiyasi prolaktin darajasining yetishmasligini o'z ichiga olishi mumkin bu esa laktat yetishmovchiligiga olib keladi yoki prolaktin darajasining haddan tashqari ko'payishi galaktariya va bepushtlikka olib kelishi mumkin ushbu kasalliklarni davolash uchun ikki turdagi dori vositalaridan foydalanishladi birinchi turga metaklapramit kabi dofamin retseptorlari antagonistlari kiradi u d 2 retseptorlarini bloklash orqali prolaktin sekretsiyasini oshiradi ikkinchi turga bromokriptin va kabergalin kabi dofamin retseptorlari agonistlari kiradi ular D2 retseptorlarni kuchaytiradi va shu yo'l bilan prolaktin sekretsiyasini cheklab qo'yadi endi videoyimizning so'nggi mavzusi bo'lmoq, vazopressin va aksitaksin kabi antidiuritik garmon toifasiga kiruvchi gipofizning orqa bo'lagi garmonlarining farmakologiyasini qisqacha muhokama qilamiz shunday qilib vazopressin plazma asmalyarligi hajmi yoki qonning qayta taqsimlanishi o'zgarganda gipotalamusda joylashgan osmo retseptorlar shuningdek vena arteriya va karotidlardagi barcha retseptorlar qonga vazopressinni chiqarilishini stimullaydi vazoprestin ta'siri asosan distal kanalchalar hujayralaridagi v 2 retseptorlari va buyrakning yig'uvchi kanallari bilan bog'lanib o'z navbatida luminal membranaga akvaparinlar deb ataladigan suv o'tkazuvchi kanallarni kiritilishini kuchaytirishdan iborat bu suvning osmotik gradient bo'ylab qayta so'rilishini va siydikning konsentratsiyasini oshirilishiga imkon beradi bunga qo'shimcha ravishda vazopressin tomirlarning silliq mushaklaridagi vebr retseptorlar bilan bog'lanib qon tomirlariga to'g'ridan to'g'ri tuğru va konstruksiyani keltirib chiqaradi endi terapevtik variantlarga kelsak bizda inyeksiya shaklidagi tabiiy vazopressin va sintetik tarzdagi selektiv v 2 reseptorlari agonisti desmopressin mavjud u og'iz va burun orqali qabul qilinadi Vazopressin va desmopressin qandsiz diabet ayrim qon ketish kasalliklari va tungi enurizni davolashda ishlatiladi boshqa tomondan vazopressin konsentratsiyasining oshishi bilan bog'liq bo'lgan holatlar uchun bizda konivaptan va tolvaptan kabi vazopressin retseptorlari antagonistlari mavjud bo'lib ular asosan v 2 retseptorlarini blokirovka qilish orqali ishlaydi va antidiuritik garmonning noto'g'ri sekretsiyasi sindromi tufayli giponatremiyani samarali ravishda tuzatadi endi so'nggi garmon bo'lgan oksitoksinga o'tsak shunday qilib oksitoksin ayollarning reproduktiv sistemasida muhim rol o'ynaydi masalan homiladorlikning kech davrida bachadon va bachadon bo'yni to'qimalarining cho'zilishi mahalliy retseptorlarning gipotalamusga nerv impulslarini yuborilishiga sababchi bo'ladi bu esa o'z navbatida gipofiz bezining qon aylanish tizimiga aksitatsin garmonini chiqarilishiga olib keladi keyin oksitotsin bachadonga o'tadi va bachadon devordagi mushaklarning qisqarilishiga olib keladi va natijada bachadon bo'yni yanada cho'ziladi va chaqaloqning tug'ilishi osonlashadi bu jarayon chaqaloq tug'ilgunga qadar sikl ravishda davom etadi bola tug'ilgandan so'ng oksitoksinning ajralishi chaqaloqning ko'krak emishi orqali stimullanadi bu esa yana aksitaksinning sintezi va qonga chiqarilishini boshlaydi bu safar aksitaksin ko'krakka o'tadi va u yerda sut yo'llari hujayralaridagi retseptorlarni rag'batlantiradi bu esa sutning ko'payishiga olib keladi endi terapevtik foydalanish nuqtai nazaridan ekzagen aksitaksin tug'ruqni qo'zg'atish va tug'ruqdan keyingi qon ketishini oldini olishda ishlatiladi